O'zbekiston. Bu mamlakat nimasi bilan tanilgan? Ipak yo'lida joylashganimi, me'morchiligi yoki milliy taomlari? Bu tushga o'xshaydi. Bepoyon sahro, tuyalar ulangan karvon, bu ko'hna ipak yo'lining mo'jizasi. Yoki sobiq prezident Islom Karimov davridagi diktatura, so'z erkinligining yo'qligi va yo majburiy mehnat bilanmi? Oxirgi 1.5-2 yil ichida inson huquqlari bobida yirik ishlar qilindi. Bu mamlakatdagi har qanday o'zgarish Xo'ja Kursinga qilinadi. Uning xorijdagi imiji qanday bo'lmasin, O'zbekiston uni yaxshilashga qaror qildi. Yangi prezident Shavkat Mirziyoyevning shiori: O'zbekiston jahonga ochiq. O'zbekistonda 2005 yildan beri BBC'ning muxbiri yo'q. O'tgan 10 yil ichida hatto Shimoliy Koreyadan turib ko'proq lavhalar tayyorladik. Ammo endi o'zbeklar bu yerga ko'proq sayyohlar va investorlarni jalb qilish ilinjidalar. Shu sabab bizni taklif qilishgan. Biz britaniyalik jurnalistlar guruhi ichida keldik. Aeroportga qo'nishimiz bilanoq tashrifimiz O'zbekiston uchun naqadar muhim ekaniga mana bunday ishora qilishdi. Bizga Toshkent, Buxoro va Samarqanddagi eng zo'r joylarni ko'rsatishni va'da qilishdi. Lekin ayni damda bizga faqat turizm salohiyatini yoritish uchun kelganimizni eslatib qo'yishmoqda. Birinchi mezbon shahar Toshkent. U juda turfa xil. Unda Qur'onning eng qadimiy nusxalaridan biri saqlanuvchi Hasti imomdagi islomiy koshinlardan tortib, ayniqsa yer ostida namoyon bo'ladigan sovet merosini ko'rasiz. Ko'rib turganingizdek, Toshkent metrosi Moskvanikiga o'xshaydi. Qandaydir kulrang, unikal jozibaga ega. Lekin sharqona ekzotikasi ham bor. Ana u yerda har stansiya avvalgisidan yana ham chiroyli. Bizga aytishlaricha, biz metroni suratga olishga ruxsat berilgan ilk xorijlik jurnalistlar ekanmiz. Chorsu bozori menga sovet davrini eslatdi. Endigina uzilgan. Albatta, bozorda mahsulotlar naqd pulga sotiladi. Umumiylar aytsam, O'zbekistonda turistlar kartochkasiz hayotga moslashishlariga to'g'ri keladi. Ularni ko'p joylarda qabul qilishmaydi va eng katta mahalliy pul 50 ming so'm ekanini hisobga olsangiz, restorandagi qimmat ovqat uchun ba'zida bir qop naqd pul to'lash kerak bo'ladi. Valyuta haqida bir og'iz. Turizm mamlakat iqtisodiga qanday yordam berishi mumkin? Узбекистан на сегодняшний день переживает экономический бум в самом классическом смысле. Узбекистан имеет очень большой O'zbekistonda bugun iqtisodiy o'sish yuz beryapti. O'zbekiston turizm sohasida yirik imkoniyatlar va salohiyatga ega. Bu sanoat hozir isloh qilinmoqda. Ko'pgina xorijiy shirkatlar kelyapti, vakolatxonalarni ochishyapti. Ta'siri katta. Parklardagi Wi-Fi'dan tortib, birinchi KFC-gacha. Начиная с публичных Wi-Fi в парках, да, и заканчивая первый KFC. Toshkentda ikkinchi kun. Ko'chada jala yomg'ir yog'yapti. Palovxonlik uchun ayni vaqt. Mirkomil Mahmudov osh markazida 21 yildirki oshpaz bo'lib ishlaydi. Lekin aytishicha, o'z uyida palov pishirmaslikka harakat qilar ekan. A domu vy gotovite? Не готовы. Не надо. Здесь хватает. Всё, кроме хлеба, да? Yangi kun, yangi shahar. Bugun bizni Ipak yo'li va ko'plab tarixiy yodgorliklari bilan qadimiy shahar muzey Buxoro kutmoqda. Kun tartibining majburiy qismida butun markazi UNESCO umumjahon merosiga kiritilgan eski shaharga tashrif. Kalon minorasi ustidan turizm bu yerda qanchalar rivojlanayotganiga guvoh bo'lasiz. Buxoroga kelayotgan sayyohlar soni yildan yilga oshyapti va bu bilan mehmonxonalar ham ko'payapti. Oxirgi 10 yil ichida ular 3 baravar ko'paydi. Ko'rib turganingizdek, bu tendensiya davom etyapti.
Endi turistlarning yangi oqimini joylashtirish uchun 300 tacha yangi mehmonxona quriladi. Mahalliy tadbirkorlar sayyohlarni qadimiy binolari va an'analari bilan o'zlariga tortishadi. Lekin tarixiy obidalar bobida ba'zi kelishmovchiliklar bor. Masalan, Markaziy Osiyodagi eng ko'hna, mana bu 11 asrlik tarixga ega masjid binosini Gilan muzeyiga aylantirishgan. Taassurotlar uncha emas. Narzullayevlar oilasi ham sayyohlar e'tiboridan quruq qolishni istamagan. Okay, что я делаю? Прошайте вот барабан. Bu siz o'ylaganchalik oson emas. Biroz qiyshiq, lekin mening ijodim. Erkaklar bu yerda kulolchilik, ayollar kashtachilik bilan shug'ullanadi. Ayollar nafaqat ipakni, balki qoshlarini bo'yash uchun ham qo'llaydigan o'smadan olingan rang ustaning kayfiyatiga bog'liq. Bugun aftidan kayfiyatning rangi moviy. Ustaxona devorlarida bir necha suratlar osilgan. Qarasam, men bu yerga kelgan ilk britaniyalik emas ekanman. Uning yonida esa Islom Karimov surati. Menga aytishlaricha, avvallari hamma yerda sobiq prezidentning portretlari osig'liq turar ekan. Endi bunday emas. Lekin inson huquqlari faollariga ko'ra, Karimovning og'ir merosi hali ham davom etyapti. Yo'ldan bepoyon oq oltin dalalari ko'zga tashlanadi. Agar turizm O'zbekiston uchun porloq kelajak bo'lsa, paxta jirkanch o'tmish. Biz paxta terayotgan odamlarni ko'rdik, lekin iltimoslarimizga qaramay avtobus to'xtamayapti va terimchilar bilan gaplasha olmaymiz. 2017-yilda Human Rights Watch tashkiloti hukumat milliondan ortiq byudjet ishchilarini, o'qituvchilar, tibbiyot xodimlarini paxta terishga majburlaganini xabar qilgan. Toshkentda bo'lgan vaqtimizda fotojurnalist va inson huquqlari faoli Timur Karpov bilan uchrashishga muvaffaq bo'ldik. U majburiy mehnat bugun ham davom etayotganini aytadi. Ничего не меняется. Все то же самое. Вы знаете, когда я только начал... Hech narsa o'zgarmayapti. Bilasizmi, men suratga olishni boshlagan yilimda birinchi marta bolalar paxtaga olib chiqilmadi. Bu 2015-yil edi. Barcha hamkasblarim, inson huquqlari faollari shu natija uchun kurashgandilar. Lekin muammo endi boshqa. Axir baribir o'qituvchilar yo'q-ku. Дети страдают, и учителя либо по утрам, либо работают до школы, Bolalar baribir ziyon ko'radi. O'qituvchilar yo ertalab yo dars boshlanguncha dalada ishlashadi yoki paxta mavsumida o'tpisga chiqishadi. Dam olish kunlari esa albatta o'qituvchi va shifokorlar dalaga chiqadilar. Ular buni oq oltin yig'ib olish yo'lidagi ixtiyoriy safarbarlik deya tasvirlashadi. O'sha sovetlarning yolg'onchi usuli hali ham mavjud. Ular axir ittifoq odamlari, kommunistlar. Ular shunday ishlashga o'rganganlar va shu yo'sin davom etadilar. Nima qilishadi o'zgartirish kiritib? Agar o'zgartirish qilishsa ham g'arb yoki osiyolik investorlar uchun ko'z bo'yamachilik qilishadi. Timurga ko'ra, bu suratlar shu yilning oktyabrida olingan va terimchilar orasida byudjet xodimlari bor. BBC buni tasdiqlay olmaydi. Hukumat bu ayblovlarga nima deydi? Prezident aniq belgilagan. Inson huquqlari birinchi o'rinda turadi. Siz qanday amaldor bo'lmang, agar inson huquqlarini hurmat qilmasangiz, ketishingizga to'g'ri keladi va prezident jamoasida bo'lmaysiz. Lekin majburiy mehnat hali ham davom etyapti deyishadi. Bu rostmi? Местные власти привыкли к определенному методу работы. Mahalliy hokimiyatlar muayyan ish usuliga o'rganib qolishgan. Shu yo'lda davom etishga harakat qilishadi. Lekin o'qituvchilarga kelsam, men xalq ta'lim vaziri bilan yaxshi aloqadaman. U hatto o'qituvchilar bevosita unga arz qilishlari uchun maxsus veb-sayt ham ochib qo'ygan va chora ko'rilyapti. И принимаются меры. Lekin bizning avtobusimiz dalalar bo'yidan uchib borishda davom etadi va biz bu bayonotlarni o'zimiz tasdiqlay olmaymiz. Safarimizning oxirgi shahri Samarqand. O'zbekiston marvaridi bo'lmish bu shahar ipak yo'lidagi g'arb va sharq madaniyatining chorrahasi bo'lgan.
Registon maydoni sayyohlarni Ohanrabodek tortadi. O'zbekistonda umid qilishlaricha yangi reyslar, osonlashtirilgan elektron viza va mana bu tezyurar poyezd kabi yaxshilangan infrastruktura mamlakatga yanada ko'proq xalqaro turistlarni jalb qiladi. O'zbekiston turizm maskani bo'lish yo'lida katta potensialga ega ekani kundek ayon. Ha, hali osongina hal qilinadigan kichik muammolar bor. Masalan, turistlar ko'p joylarda kartochka bilan to'lay olishmaydi. Lekin kattaroq masalalar, xususan, inson huquqlari vaziyati sayyohlarni bu yerga kelishdan to'xtatishi mumkinmi? Siyosat va inson huquqlari haqida dunyoning istagan chekkasida gapirish mumkin. Lekin o'ylaymanki, sayohat yaxshi o'zgarishlarni amalga oshirishda yordam berishi mumkin. Sayyohlar bu yerga kelsa, mahalliy xalq bilan muloqot qilsa, bu mamlakatni yaxshiroq tushunsalar, o'zaro fikr almashilinsa, bu ijobiy ta'sir qiladi. Umid qilamanki, O'zbekiston yanada ochilishda davom etadi. Turistlar guruhida kelsangiz, guruhdan chetga chiqa olmaysiz. Bu xuddi Shimoliy Koreyadagidek, mustaqil bo'la olmaysiz. Bizga oxirgi 20 yil emas, oxirgi 1,5 yilga qarab baho beringiz. Bu hafta juda mazmunli bo'ldi va men kelganimdan xursandman. O'zbekiston ajoyib mamlakat, tarix, madaniyat va mehmondo'st insonlarga boy. Lekin biz haqiqiy O'zbekistonni ko'rdikmi? Turistlar uni ko'radimi?